Man Botir, 58 yoshdaman. Sreda kuni katta og'rim bilan pristup deydigan gap bor, o'sha bilan urologический kompleksga Chilonzordagi keldim. Doktorlarga uchrashdim. Telman aka degan doktorga. Qabul qilishlari birinchi o'rinda juda bir insoniy hurmat bilan eshitib, o'zlari analiz qilib, nima qilish kerakligini aytib, hamma analizlarimni tekshirishga jo'natib yubordilar. Topshirishga borgan momentdan boshlab har bir xodim o'z joyida hurmat bilan kutib olib, muomalani shirin qilib, qon olishda ham, uzi qilishda ham, hammasida. Analizlarni tekshirib bo'lgandan keyin yana doktor qabuliga keldim. Doktor ko'rib chiqqandan keyin bu yerda statsionar davolanishi tavsiya qilib yotqizdilar. 3 kun yotdim, lekin men bu yerga kelib davolanganimga hech afsuslanmayman. Shunaqangi bu yerdagi hamma personal xuddi bir o'zini akasi, ukasi, o'rtog'idek, yaqin tanishidek. Endi men buni nima demoqchiman? Begona siramasdan kasal kelib qoldi, mana bunaqa qilyapti deb emas, o'sha nima muolaja kerak bo'lsa, o'zini ishini bilib, vaqtida qarab, перевязкасini ham, uходini ham, hammasini joy-joyida высший уровеньda qilishdi. Nimagaki men shu yoshga kelib qancha joyga borgan bo'lsam ham, ko'rganman, bilaman, eshitganman, lekin bu yerga tushganim juda zo'r bir taassurot qoldirdi-da. Nimagaki bu yerga kelib, mashina o'zida odam 50% o'sha kunning o'zida bir tuzalgandek bo'ldi. Hali muolajalar boshlanmadi. O'sha kuni boshlanishidan keyin eng birinchisi operatsionniy bo'limga tushganim o'zida bir meni operatsiyam komediyniy bo'ldi. O'sha yerdagi bolalar bilan hazil-huzul qilib operatsiyani o'tkazdik. Ularga ham respekt, gap yo'q. O'sha yerda o'zida odam bir yaxshi kayfiyat bilan chiqdi. Toshimni olishda ham bir kulgili voqealar bo'ldi. Xudoga shukr olishdi. Qo'li dard ko'rmasin. Ularga ham alohida rahmat va qolgan hammaga rahmatimni aytmoqchiman. Xursandman. Qolganlarga ham tavsiya qilaman. Kelishsin, shu yerga uchrasin, hamma narsa shu yerda o'zida hal bo'ladi. Chapga bor, o'ngga bor, u yoqqa boribki bo'lmaydi. Shu yerda o'zida hamma muolajalar bor, hamma tekshiruvlardan o'tiladi. Pastellari toza, xonalari toza, dushovi ham bor, hojati ham bitta joyda. Nonushta, tushlik, poldnik, ujin hammasi joyida. Ovqatlariga ham gap yo'q. Povurlariga ham alohida rahmat deb qo'yaman. Qornimiz to'q yotdi. Suv, choy gap bo'lishi mumkin emas. Va hammaga rahmat. Glavvrachga ham rahmat. Особенно meni qabul qilgan Telman Yo'ldoshbayevich, rahmat sizga. Xizmatingizga rozi bo'linglar. Juda xursandman sizlardan. Gap yo'q.